O'tkir kelin. O'tkir kelin emas, o'tkir bugun kuyov. Ay! Kelin keldi demoqchi edim. Dachaga hamma o'g'il bolalar jiyilganmiz. Aniqmi? Ha? Unda man bu oyoq kiyim kimniki? Meniki kelin. Yoshligidan mana shunaqa kovlukni yaxshi ko'radi-da, sevib iste'mol qiladi, yaxshi ko'radi. Ye. E, O'rtog'im женский shlyapa kiyadi demoqchimisiz? Unaqa dema, xafa bo'ladi. Undan ko'ra zo'r turibdi-da, ko'ngli ko'tariladi. Zo'r jo'ra. O'laga jasurdek bu, balki hamma o'g'il maktab ovqat taqayotgan sumka taqsa, bu mana shunaqa ayollar sumkasidan taqaydi. Uzoqdan ko'rgan odam borki, ayol ma'lum kelyapti deb o'ylaydi. Tushunmadim. Men ham tushunmayman, nima bunaqa narsalar ishlatadi Shuhrat? Shuhrat? Labay kelin.